O'rtoq, bilasanmi, asli qizlar nimaga bolalar bilan gaplashadi? Vaqt o'tkazish uchun yoki yigitini sog'ish uchun emas. Ko'p hollarda uydagilardan yetarlicha mehr-e'tibor ololmagan payt va kimgadir ishonib ko'nglini ocholmagan payt hayotiga kimdir kiradi-da, sani yaxshi ko'raman, san bilan oxirigacha boraman, sansiz yasholmayman, hamma tashlab ketsa ham man sani tashlab ketmayman degan gapiga ishonadi-da, mani ham kimdir yaxshi ko'rarkan, mani borimcha qabul qilarkan, mehr-e'tibor berarkan deb o'sha boladan shularni kutib gaplashadi. Va u bola uchun qo'lidan kelgan hamma narsani qiladi. Mehr, e'tibor, hatto xiyonatini kechiradigan darajada sevadi. Lekin o'zimizga o'rgatib qo'yganimizdan keyin, o'zimizniki qo'yganimizdan keyin u qizni qadriga yetmaymiz. Ko'p mehr-e'tibor bersa, bizga zor deb o'ylaymiz. Bu noto'g'ri. Yaxshisini topaman deb yaxshirog'ini yo'qotib qo'ymaylik. Ishontirdikmi, va'damizda turaylik.